Моя душа такая черная, а нервы будто Suv olsam bo'ladimi? Suv? Suv. Я вообще такая Albatta, Malika. Suv. Рисую для тебя открытки и подпишу там в уголочке. Вложу парфюм свежий носок. Malika? Qayoqqa? На тебе четыре строчки. Hojatxona qaysi tomonda edi? Yuqori qavatda, senga ko'rsat. Yo'q, o'zim topib olaman. Rahmat. Qara, Azra qo'ng'iroq qilyapti. Alo, qanday? Azra, uyda yashirin kamera bor ekan. Bo'ldi, bo'ldi, tinchlan. Biz seni ko'rib turibmiz. Ko'ryapsizlarmi? Qayerdan? Tavba. Yo tavba. Ko'zlarimga ishonmayman. Bu qanaqasi? Azra, u ichgan.